Stress va asabiy vaziyatlar zamonaviy inson hayotida deyarli har kuni sodir bo'ladi. Vaqt tanqisligi, ishdagi muammolar, yaqinlarning betob bo'lishi, bularning barchasi bizni muvozanatdan chiqarishi mumkin. Bunday lahzalarda yurak urishi tezlashadi. Qonga katta miqdorda adrenalin ajralib chiqadi. Mushaklar taranglashadi va nafas qisishi boshlanadi. Ammo asab tizimining imkoniyatlari cheksiz emas. Agar chora ko'rilmasa, uning himoya kuchlari asta-sekin tugab borishi mumkin. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan asablarni tinchlantirish va stressdan xalos bo'lishning eng samarali usullari haqida so'zlashamiz. Surunkali va davomli stress immunitetni zaiflashtiradi. Ruhiy sinishlarga olib keladi. Ko'pgina xavfli kasalliklar, jumladan qandli diabet, bronxial astma, yurak xuruji va hatto onkologik kasalliklarning ildizi aynan asab tizimining zo'riqishiga borib taqaladi. Hayotimizdan noxush vaziyatlarni butunlay chiqarib tashlashning iloji yo'q, ammo hissiyotlarni boshqarishni va ichki zo'riqishni tezkorlik bilan tushirishni o'rganish mumkin. Bunday holatdagi bosh vazifa qondagi adrenalin va kortizol darajasini imkon qadar tezroq kamaytirish sanaladi. Keling, bugun asab tizimini qisqa vaqt ichida normal holatga qaytaradigan ilmiy asosga ega eng samarali usullarni aytib o'tamiz. Nafas maromini tiklang. Qondagi adrenalin miqdorini kamaytirish va miyaga xavf ortda qoldi degan ishorani yuborishning eng tez yo'li to'g'ri nafas olishdir. Buni qanday bajarish kerak? Orqangizni tik tuting, yelkalaringizni yozing, ichingizdan 1dan 4 gacha sanab, burningiz orqali chuqur nafas oling. So'ngra nafasingizni 4 soniya ushlab turing. Keyin yana 4 soniya davomida og'zingizdan havoni sekin chiqaring. Va nihoyat nafas chiqargandan so'ng ham 4 soniyali tanaffus qiling. Bu siklni 3-5 daqiqa bajarish asab tizimini darhol tinchlantiradi. Agar boshingiz aylansa, oddiy nafas olishga qayting. Virtual obraz yaratish, stress keltirib chiqargan vaziyatdan chalg'ish va miyani boshqa sohaga yo'naltirish adrenalin ajralishini to'xtatadi. Bu qanday bajariladi? Agar sizni kimdir ataylab g'azablantirayotgan bo'lsa, ichingizda ko'paytirish jadvalini, sevimli she'ringizni yoki yaqinlaringizning tug'ilgan kunlarini eslay boshlang. Yanada kuchliroq effekt uchun tasavvuringizni ishga soling. Ko'zlaringizni yuming va o'zingizni shinamgina qahvaxonada yoki dengiz bo'yida tasavvur qiling. Dengiz to'lqinlari tanangizga urilib, barcha salbiy hissiyotlarni yuvib ketayotganini his qiling. 4-5 daqiqalik mana shunday xayoliy sayohat ruhiyatni tiklash uchun kifoya qiladi. Suv terapiyasi va gidromassaj. Suv nafaqat jismoniy kirlarni, balki to'planib qolgan salbiy quvvatni va ruhiy charchoqni ham ajoyib tarzda yuvib yuboradi. Buni qanday bajarish lozim? Kuchli suv bosimiga ega iliq dush mushaklardagi spazmlarni, ya'ni qotib qolishni yozadi va qon aylanishini yaxshilaydi. Ish kunidan keyin basseyn yoki lavanda, moychechak, limon o't, efir moylari solingan iliq vanna, issiq vanna stressning eng birinchi kushandasidir. Agar uzoq suv muolajalariga vaqtingiz bo'lmasa, qo'llaringizni sovuq suvga botirib, qo'l kaftlaringiz bilan yuzingiz, bo'yningiz va yelkalaringizni siypalang. Bu asab retseptorlarini zudlik bilan tinchlantiradi. Jismoniy faollik va raqs. Har qanday jismoniy harakat ruhiy muvozanatni tiklashga yordam beradi. Mushaklar kuchlanishga duch kelganda miya bunga javoban ichki og'riq qoldiruvchi va kayfiyatni ko'taruvchi neyromediatorlarni ishlab chiqaradi. Buni qanday bajarish lozim? Ochiq havoda 30 daqiqa yugurish, zaldagi faol mashq, sevimli musiqaga raqs tushish yoki hatto uyni qunt bilan tozalash ham xavotir hissini sezilarli darajada kamaytiradi. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, muntazam ravishda sport bilan shug'ullanish depressiyaning oldini olishda eng yaxshi tabiiy profilaktik usul sanaladi. Asal va tinchlantiruvchi giyohli choylar. Stress paytida oddiy bir stakan toza suvni shoshilmasdan kichik qultumlar bilan ichish yurak urishini me'yoriga keltiradi.
Yutish harakatlari davomida ovqat hazm qilish tizimi faollashadi va tana beixtiyor agar men ovqatlanayotgan bo'lsam, demak xavf ortda qolibdi degan ishorani qabul qiladi. Suvdan tashqari ichiga zanjabil, yalpiz yoki yasmin gullari solingan issiq choy ichish ham foydali bo'lishi mumkin. Shirinliklar esa baxt gormonini qo'zg'atadi, ammo qand o'rniga tabiiy asal, quritilgan mevalar yoki achchiq shokolad yeyish tavsiya etiladi. Achchiq shokolad stress gormoni kortizolni tanadan haydash xususiyatiga ham ega. O'zini yengil massaj qilish. Professional massaj mushak zanjirlarini bo'shashtiradi, biroq vaqt bo'lmaganda buni mustaqil bajarish ham mumkin. Zero odam bosh qismida va kaftlarida yuzlab asab tolalari joylashgan. Buni qanday bajarish lozim? Qo'llaringizni tozalab yuving. Qulay o'tirib oling va barmoq yostiqchalari bilan chakka qismingizni aylana harakatlar bilan uqalang. So'ngra asta-sekin boshning sochli qismiga o'ting va soch o'sish yo'nalishi bo'ylab yengil bosim bilan uqalang. 10 daqiqalik bunday muolaja miyada qon aylanishini yaxshilaydi. Uyquni me'yorga keltirishga yordam beradi va qo'shimcha bonus sifatida soch ildizlarini mustahkamlashda ko'maklashadi. Ichki tuyg'ularni qog'ozga to'kish. Ba'zan stressning sababi ichimizga yutilgan, aytilmay qolgan so'zlar va alamlar bo'ladi. Qog'oz va ruchka bunda eng yaxshi psixologik tinglovchi vazifasini bajaradi. Bu mashqni qanday bajarish lozim? Xonada yolg'iz qoling va sizni xafa qilgan, g'azablantirgan voqeani bor alam bilan oq qog'ozga tushiring. Hech qanday chegaralarsiz fikrlarni saralamasdan yozish juda muhim. Matn tugagach bu varaqni yirtib tashlang yoki eng xavfsiz usuli yoqib yuboring. Bu harakat miyaga muammo yo'q qilindi degan psixologik tugallanganlik hissini beradi. Shuningdek, art terapiya sifatida anti-stress rasmlarni bo'yash ham fikrlarni bir joyga jamlashga yordam berishi mumkin. Tezkor ko'z harakatlari. Bu usul zamonaviy psixoterapiyada kuchli hayajon va qo'rquv holatlarini bir necha daqiqada davolashda qo'llaniladi. Buni qanday bajarish lozim? Stress lahzasida boshingizni qimirlatmasdan, ko'zlaringizni chapdan o'ngga va o'ngdan chapga tez-tez harakatlantiring. Kamida 20-30 marta. Bu harakat bosh miyaning chap va o'ng yarim sharlarini bir vaqtda ishlashga majbur qiladi va noxush voqeaga nisbatan bo'lgan hissiyotni kamaytiradi, ya'ni emotsional zaharni. Progressiv mushak relaksatsiyasi. Ruhiy stress hamisha tanada mushak siqilishiga olib keladi. Spazmga. Jismoniy a'zolarni majburiy bo'shashtirish orqali biz miyani ham tinchlantirishimiz mumkin. Buni qanday amalga oshirish kerak? Butun tana mushaklarini, yuz, yelka, qo'llar, qorin va oyoqlarni 5 soniya davomida boricha maksimal darajada qattiq siqing va taranglashtiring. So'ngra chuqur nafas chiqarib, tanani butunlay bo'sh qo'ying. Mushaklarning keskin taranglashishidan keyin keladigan tabiiy bo'shashish qon tomirlarini kengaytiradi va tanada iliqlik paydo qilib, asabiylikni so'ndiradi. Hissiyotlarni boshqarish bu tug'ma iste'dod emas, balki vaqt o'tishi bilan shakllanadigan foydali odat. Keyingi gal stress vaziyatiga tushib qolganingizda ana shu ro'yxatdan o'zingizga eng qulay bo'lgan 2-3 usulni tanlab, darhol amalda qo'llab ko'ring. Salomat